Salom hammaga, sizlar bilan yana Vlogs kanali. Bugun sizlar bilan Instagramga qanday qilib followerslarimizni, ya'ni podpishiklarimizni ko'paytirish haqida gaplashamiz. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan programma, mana bu Top Follow programmasi bo'ladi. Bu programma mening Telegram kanalimda mavjud. Bemalol o'tib yuklab olsalaringiz bo'ladi do'stlar. Bu programmadan kirishdan oldin do'stlar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yasizlar degan umiddaman. Do'stlar, keyin kommentariyada o'z izohlaringizni qoldirishlaringizni so'rab qolaman. Keyingi video qanaqa haqida bo'lishi, videodagi kamchilik hammasini qoldiringlar do'stlar. Hammasiga ajoyib qaytaraman. Sizlarga qiynayotgan savollar bo'lsa ham, bemalol qoldirsalaringiz bo'ladi do'stlar. Do'stlar, qani bo'lmasam biz Top Follow programmasiga kiramiz. Bu programmaga albatta bitta fake account ochib olishimiz shart. Hamma fake account ochib olishni bilsa kerak. Agarda ochishni bilmasa do'stlar, YouTube kanalimizda videosi mavjud, o'tib ko'rib olishlaringiz mumkin do'stlar. Top Follow'ga kiramiz. Bugun sizlarga hozir promo kodlarni qanday ishlatishni ham o'rgatib o'tib ketaman do'stlar. Hozir biz Top Follow'ga kirgan paytimiz, mana ko'rishlaringiz mumkin. Qanaqa bo'lim ochiladi? Bizga mana bunday bo'lim ochiladi. Phone number, username or email degan joy bor. Mana shu joy. Bu joyga do'stlar, fake accountimizni nickini kirgizamiz. Mana bu password bo'limiga esa parolni kirgizib olamiz do'stlar. Kirgizib olganimizdan so'ng mana bu yerda login tugmasi bor. Mana shunga bosamiz. Keyin hammasi zo'r bo'ladi. Ya'ni programmani chekiradi. Hozir menda fake account mavjud. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Menda nechta fake account bor? Uzvlogs 27, kanalga 32, Uzvlogs 32 deb qo'ygan. Menda hozir oxirgi kirgan fake accountim orqali kirmoqchiman do'stlar. Bu yerda hammasi saqlanib bo'ladi. Ya'ni o'zi avtomatikki mana kodni, parolni yozib, login tugmasini bosadi agar bir marta kirib qo'ygan bo'lsangiz programmaga. Hozir mana do'stlar, bu yerda bir ozgina muammo ketdi shekilli. Yana bir bor o'sha fake accountimizni belgilab olamiz. Mana do'stlar, parolni ham yozdi. Endi ozgina kutamiz bu yerda. Mana do'stlar, kirdi. Ozgina kutyapmiz bu yerda, zagruzka ketyapti chunki. Pashti kirdi do'stlar, mana ko'rib turganlaringizdek kirdi. Bizning accountimizda hozircha 81 coin, 640 ta almas bor do'stlar. Mana bu yerda start bo'limi bor, mana ko'rishlaringiz mumkin. Mana shuni ustiga bir marta bosib qo'yamiz. O'zi programma avtomatikki coinlar yig'ib boraveradi. Biz programmadan chiqib ketib boshqa programmani ham ishlatishimiz mumkin bemalol. Do'stlar, keyin yana bir narsa. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, more tugmasi bor. Mana shunga bosamiz. Keyin mana bu yerda promo kod degan joy bor, kunlik bonus, keyin kupons bo'limi bor. Bu kupons bo'limi bizga kerak emas, faqat bizga mana bu kunlik bonus bilan promo kod kerak. Kunlik bonusni olish uchun ustiga bir marta bosamiz. Keyin mana bu yerda получить tugmasi bor, shunga bosamiz. Keyin o'zi 5 dona monet qo'shiladi. Hozir ozgina pastga tushsak do'stlar, mana e'tibor bergan bo'lsalaringiz, 31 kuni bizga 156 ta coin berar ekan. 155 degan do'stlar. Do'stlar, yana bir narsa. Bu yerda mening ham promo kodim bor. Mana bu promo kod ostida. Mana bu promo kod orqali ro'yxatdan o'tsalaringiz, AH1 degan promo kod orqali ro'yxatdan o'tsalaringiz, mana e'tibor bergan bo'lsalaringiz, sizga 200 ta coin beradi do'stlar. Keyin sizlar bemalol bu 200 ta coinga o'zlaringizga podpiska jo'natsalaringiz bo'ladi. Bu promo kodni kopirib olasizlarda, mana bu yerda yozadigan joy bor, mana shu yerga bosamiz. Keyin save qilamiz do'stlar. Keyin mana bu yerda atrayt bo'limi bor. Eng pastda mana ko'pcha yozuv bilan yozibdi. Atraytga bosamiz, keyin okeyni bosamiz, o'zidan o'zi bizga 200 ta coin beradi do'stlar. Hozir men o'zim promo kodim orqali o'zim ro'yxatdan o'ta olmayman, shuning uchun menga o'xshamadi. Sizlarga albatta o'xshaydi. Endi mana bu yerga e'tiborli bo'linglar do'stlar. Podpishchik bo'limi bor, keyin like bo'limi bor. Biz hozir podpiska jo'natib ko'ramiz. Buning uchun mana uni pauza qilamizda, podpishchik bo'limiga o'tib, mana bu yerga главный аккаунтimizni yozamiz. Uzvlogs 2. Sizlar ham o'tib obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Instagram sahifamga ham. Mana bu yerda ko'rishlaringiz mumkin, 80 ta coinga 10 ta podpiska berar ekan. Buyurni olish uchun получить'ga bosamiz. Mana yerga kirgizib olganimizdan so'ng albatta главный аккаунтimizni
Hozir bizga jo'natishdan oldin biz albatta nechta podpishigimiz borligini ko'rib olishimiz kerak Instagramda. Buning uchun Instagramga kirib olamiz. Ozgina kuttiryapti programma. Endi yerga o'tamiz. Profilga o'tdik. Mana e'tiborli bo'linglar do'stlar, 700 ta podpishigimiz bor. Hozir mana shuni sizlar bilan birgalikda ko'paytiramiz. Programmaga qaytamiz. Hozirda do'stlar, boshlab o'tamiz hammasiga. $700 obunachimiz bor ekan. Hozir mana shuni sizlar bilan birgalikda ko'paytiramiz. Podpiska bo'limiga o'tdik. Grammy accountimizni kirib oldik. Endi mana bu yerda pouchni ustiga bosib, mana bu 80 ko'rinishda bo'lsak, o'zi atrofda bo'lardi. Bu yerda nastroyka bo'limini ko'rishimiz ham mumkin. Mana shu yerga bosib. Mana bu ko'rib turganingizdek istoriya bo'limi bor. Mana shu yerda bosamiz. Unta patpiska jo'natgan edik. Mana do'stlar, unta patpiska keltiryapti bu yerda. Endi buni tekshirib olishingiz kerak Instagramga kirib. Do'stlar, hozir like'ni ham jo'natamiz. Birato'la like'ni ham jo'natib tekshirib olaylik. Mana bu yerda o'zi like'ni sonini ko'rsatadi mana. 32 ta like'imiz bor ekan, hozir mana shunga jo'natib ko'ramiz. 40 ta like'ga 10 ta 40 ta qo'ydik, 10 ta like berar ekan. Buni bosish uchun mana bu yerda palchitga bosamiz. Olish uchun palchitga bosdik. Keyin mana qo'yitga bosamiz. 10 like zayavlinadi, bo'ldi. Nastroykaga boyib o'tganimdek qilib istoriya bo'limiga o'tishingiz mumkin. Tekshirib olish uchun albatta 10 tadan 5 tasi ketdi, 6 tasi boribdi. Mana e'tibor beringlar, mana bu yerda hisoblayapti hozir. Yana bir bor anonimlik beramiz. Do'stlar, mana 10 ta ketdi, uji yashil bo'ldi. Endi programmadan chiqib ketishimiz mumkin, bemalol. Do'stlar, mening promo kodim video tagida bo'ladi, ya'ni opisaniyasida bemalol o'chalaringiz bo'laveradi. Instagramga qaytamiz, nechta podpishingiz kelganini ko'rish uchun. Mana do'stlar, 17 ta like, 23 ta odam kelibdi. Mana e'tibor bergan bo'lsalaringiz, hammasi hozir kelgan podpishiklar, hozir kelgan like'lar hammasi. 1 minut oldin 4 sekund oldin hammasi ketdi. Mana do'stlar, 723 ta obunachimiz bo'ldi. Endi bu yerni ko'rsak, 32 ta edi, 49 ta bo'libdi. 17 tani qo'shsak, 49 ta like bo'ladi. Do'stlar, agarda sizlarga video yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yishingizdan chiqmasin do'stlar, bundan-da ajoyib videolar har holda